O'rtoqlar, mana shu Captiva'ni olib qo'yganmiz. Naq 4 soat deganda buni aybini topdik. Yechmagan joyimiz o'rtoqlar qolmadi, mana ko'rib turibsizlar. Stop start qo'yilgan, mijigar qo'yilgan, lekin mana emulyator qo'yilgan. Xullas bu mashinada mana muammosi mana shu. Mana ko'rib turinglar o'rtoqlar, mana. Mashinani o'chirdim. Lekin mashina mana baribir gulishtirdan tutab, lekin o'chgan yo'q mana. Mana o'rtoqlar gaz beraman. Ko'rasizlar, mana mashina o'chgan yo'q. Ko'rasizlar o'rtoqlar. Xudo xolasa 4 soat deganda buni aybini ham topdik. Qilmagan ishimiz to'g'risi qolmadi. Bir daqtil blok dislarmi. Bir daqtil blogini yechdik, zamikani borib tekshirdik. Miyalarigacha boshqa qilib ko'rdik o'rtoqlar. Xudo xolasa buni aybini topdik. Yana bitta Captiva olib qo'yganmiz o'rtoqlar. Buni muammosi o'rtoqlar korobkada, sababi katta skoroskga tushib qolyapti. Xudo xolasa buni ham yechamiz. O'rtoqlar, pechka olib qo'yganmiz, yana bitta Captiva, buni motor qilyapmiz hozir. O'rtoqlar, bu mashinani ponni motorga olib qo'yganmiz, sababi o'rtoqlar moy yeb qolyapti. O'sha hisobda hozir buni ham to'g'rilab, cho'tka qilib beramiz. Mayli buni hadovoydan chiqardik, spak olib qo'yganmiz, spakdan qilib beramiz. Kimga shunaqa xizmatlar qiziq bo'lsa, o'rtoqlar, yana 12 volt kalib qilaverasizlar.